Qadrli bitiruvchi, 25-may kelishinam oz qoldi. Bilaman ichingda katta orzular, maqsadlar bor. Chunki bizlar ham vaqtida shunday bo'lganmiz. Sinfdoshlar birimiz Amerika, birimiz Yevropa. Xullas eng rivojlangan davlatlarda o'qishni, yashashni, zamon bilan dang yurishni istaganmiz. Lekin ko'pchilik turmusha chiqib ketdi. Yana ko'pchiligi o'qisha yurolmay, hayot majbur qilib ishlasha ketdi. Lekin senda bunday bo'lmasligi mumkin. Chunki aynan 9-sinf bitiruvchilari uchun prezidentimizning 158-farmoni asosida Urganch shahar 1-son texnikumida Angliyaning nufuzli Pearson kompaniyasi bilan hamkorlikda 4 yo'nalish bo'yicha ta'lim tashkil etildi. Endi sana hamma davlat bir qadam. Chunki bu xalqaro ta'lim dasturining asosiy ustunligi bugungi kunda dunyoning 70 dan ortiq davlatlarida tan olingan. Bitiruvchilarga xorijda o'qish va mehnat faoliyatini olib borish imkoniyatini yaratib beradi. O'qish muddati 2 yil. 9-sinfni tugatgan istagan o'quvchi hujjat topshirishi mumkin. O'qishni tugatib, diplom va sertifikatlaringiz bilan 200 dan ortiq davlatlarning oliy ta'limida suhbat asosida 2-kursdan davom ettirishingiz va xalqaro mehnat bozorini muvaffaqiyatli kirib borishingiz mumkin. Bu sizga keng imkoniyatlarni yaratadi. Hatto viza masalasida ham sizda deyarli problema bo'lmaydi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, endi orzularingiz bir qadam. Bizda qabul boshlangan. Bu imkoniyat esa siz uchun. Ushbu videoni har bir 9-sinfni bitiradigan tanishlari yuborib qo'ying. Qadrli bitiruvchi, 25-may kelishinam oz qoldi. Bilaman ichingda katta orzular, maqsadlar bor. Chunki bizlar ham vaqtida shunday bo'lganmiz. Sinfdoshlar birimiz Amerika, birimiz Yevropa. Xullas eng rivojlangan davlatlarda o'qishni, yashashni, zamon bilan dang yurishni istaganmiz. Lekin ko'pchilik turmusha chiqib ketdi. Yana ko'pchiligi o'qisha yurolmay, hayot majbur qilib ishlasha ketdi. Lekin senda bunday bo'lmasligi mumkin. Chunki aynan 9-sinf bitiruvchilari uchun prezidentimizning 158-farmoni asosida Urganch shahar 1-son texnikumida Angliyaning nufuzli Pearson kompaniyasi bilan hamkorlikda 4 yo'nalish bo'yicha ta'lim tashkil etildi. Endi sana hamma davlat bir qadam. Chunki bu xalqaro ta'lim dasturining asosiy ustunligi bugungi kunda dunyoning 70 dan ortiq davlatlarida tan olingan. Bitiruvchilarga xorijda o'qish va mehnat faoliyatini olib borish imkoniyatini yaratib beradi. O'qish muddati 2 yil. 9-sinfni tugatgan istagan o'quvchi hujjat topshirishi mumkin. O'qishni tugatib, diplom va sertifikatlaringiz bilan 200 dan ortiq davlatlarning oliy ta'limida suhbat asosida 2-kursdan davom ettirishingiz va xalqaro mehnat bozorini muvaffaqiyatli kirib borishingiz mumkin. Bu sizga keng imkoniyatlarni yaratadi. Hatto viza masalasida ham sizda deyarli problema bo'lmaydi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, endi orzularingiz bir qadam. Bizda qabul boshlangan. Bu imkoniyat esa siz uchun. Ushbu videoni har bir 9-sinfni bitiradigan tanishlari yuborib qo'ying.